Do'stlar, bu qaysi skuterda запчасть lari? Ha, to'g'ri topdinglar. Bu o'sha hammaga mashhur Redline skuterda запчасть qismlari hisoblanadi. Bu запчасть larimizni, xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Доставка xizmati kelishgan holatda pulli hisoblanadi. O'zimizni manzil Andijon viloyati, Shahrixon tumanining markaziy futbol stadioni yonida. Kelamiz deganlar uchun Telegramdan, WhatsAppdan yozsanglar, xudo xohlasa, lokatsiyalarimizni tashlab beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Redline skuterda hamma запчасть lari bor. Ko'rib turganlaridek, o'sha farani korpuslari bor. Mana farani o'zi, поворотник i, yonbosh korpuslari, gaz ruchkalari, mana oldi korpuslari, bu qilich deyiladi. Yonbosh ballonda yonida turadigan korpuslari. Oldi крыло, orqa крыло lari, hattoki mana miyasi, oldi diskasi, orqa motori, eng asosiysi bulardan ham bor. Miyasi ham universal bo'ladi. 1000 dan 2000 gacha bemalol любой motorda o'qiydi. Bitta Redline'ga emas, boshqa skuterlarga ham qo'ysa bo'ladi. Motorni, ya'ni skuter yurishini tezlashtirib beradi. Oldi diskasi, mana eng asosiysi orqa motori hisoblanadi. Bu, xudo xohlasa, 2000 vatli 60 ga 72 motorimiz bo'ladi. Buni bitta Redline skuterga emas, любой skuterga qo'ysa bo'laveradi. Motor anchagina kuchli motor hisoblanadi. Buni miyasi bilan qo'ysangiz, skuteringizni anchagina tezlashtirib beradi. Korpusini bu qismlaridan ham bor, hattoki mana gaz ruchkalarining ham ikki xil variantlari bor. Yonbosh, ya'ni сиденье ni tagida turadigan yonbosh korpuslari. Hattoki mana oldi o'zini rollarigacha bor. Pol qismi, mana orqa крыло lari, xudo xohlasa, mana oldi vilkasi ham bor, komplekt. Xohlaganlarga oldi vilkasini ham отдельный amortizatorini yoki bo'lmasam travesiyani tepa qismini отдельный chiqarib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Kimga qanaqa запчасть kerak bo'lsa, bitta Redline skuterga emas, любой skuterga, xudo xohlasa, запчасть larimiz topiladi. Qo'ldan kelgancha ishinglarni bitirib berishga harakat qilamiz. Iloji boricha Telegramdan yozib, birinchi o'rinda rasmga olib tashlab, keyin telefon qilsanglar, ishinglar yana ham oson bitadi. Xullas, do'stlar, 90 90 12 Redline motorlarimiz ham bor, 16 3 motorlarimiz ham bor mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.